Assalomu alaykum do'stlar. Sihat salomatmisizlar, yaxshimisizlar? Xo'p, sizlarga fuqarochilar hayotidan bir qisqagina bir narsa aytmoqchi edim. Buni bir xursandchiligimdan, O'zbekistonimizdagi bir zo'r imkoniyatlardan bir xil payt odam faxrlanadi. Sababi chet davlatga ko'p chiqamiz. Yaqinda Xitoy davlatiga borib keldim. Belorussiya, Rossiyalarga ko'p borib turamiz. Ibodat qilishga, misol juma namozlariga baribir biz qiynalamiz. O'zbekistonda mana Xudoga shukr, alhamdulillah, masjidlar juda ham ko'p. Yurgan yo'llarimizda mashinamizni chetroq qo'yamizda, bemalol kirib, tahoratlarimizni qilib, ibodatlarimizni qilib olamiz. Hech qanday bir to'siqlar yo'q. Shundan odam xursand bo'ladi rosa, shu O'zbekistonimizdan o'sha narsalarni sizlarga sal bo'lsa ham sizlardan baham ko'rgim keldi. Shuni aytmoqchi edim sizlarga. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Kanalimizga obuna bo'layotganlaringiz uchun yana ham ming bor rahmat. Alloh rozi bo'lsin.